Assalomu alaykum. Hazrati Umar obunachilari. Yana navbatdagi barra qo'zlarimiz Qirg'izistondan yetib keldi. Akalar yo'qsa bitta like, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Qo'ylarimizni mana yeb ichishlarini ko'ryapsizlar. Mana orqalari. Qaranglar mana. 7 ta sovliq, 6 ta sovliq, 3 dona qo'chqor. Shunaqami? Yo'q, undaqa emas ekan. 3 ta sovliq, 6 dona qo'chqor ekan akalar mana. Qo'ydi qaranglar. O onasi ham bor. Mana. Mana qo'ydi qaranglar. Xudo xolasa yeb ichishlari nihoyatda zo'r. Mana. Quloqlari butun. Ertalabda sizlarga ham bir obuna bo'lishlaringiz, qo'ylarga bir ko'rib qo'yinglar deb mana qo'ramiz ham chiroyli chiqdi. Bir yonmoy kelaverasizlar. Hazrati Umar deyosalaring chiqaveradi mana qo'ralarimiz mana. Mana ot. Mana zot shu zotidan. Manzil Namangan, Tepaqo'rg'on, dastopkalarimiz Buxorogacha. Mana bular ham bor. Mana. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, narxini bemalol kelishaveramiz. Mana ular arzon barralardan mana. Mana qo'ylarimiz qaranglar. O'tni halla ko'tarmay yeyapti, mana qarang, chiroyliligi. Mana. Mana ulayna bola. Mana.